Hammaga do'stlar, bu telefon sotiladi deb o'ylamayman. Orqamda Legenda sotiladi. 2006-yil Matiz, narxi qancha? 1800 dollar. Bunaqa narx вообще arzonku, bozor buzilib ketdi desa ham bo'laveradi. 1800 dollar. Полный краска bo'lgan ekan. Краска si ham yaxshi sepilgan ekan. Kalta yemagan a? Kalta yegan ekan chicha. Ko'raverasiz, metani bor ekan. Mana hamma yo'q bor ekanda. Olasan, berasan degan mashinani. Egasi qani buni endi? Mana motorlarni ham ko'ra olaverasizlar. Konditsioner bormi? Konditsioner yo'q ekan. Telefon raqamlaring? 90lik 90lik 631 631 1081. 1081. Generalniy qo'yar. Akalar, shu nomerlarga chiqaverasizlar.